Kimdir bugün asırlar içirak inhan özbegim? Senge dindos, pomiro oksoş çiranşan özbegim. Sen Afrosyobu. Söylesin Orhan Hatta. Köhne tarih şodasından. Dinde marcan özbegim. Sözge hurma. Assalamu aleyküm. Siz ve aleyküm assalamu oturengar. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizni ham boshlab oldik. Qani navbatchi bugun sinfda necha kishi bor? Shundan bo'yicha o'quvchilar soni 30 ta. Bugun darsga hamma tayyor. Yaxshi, hamma dars tayyor bo'lsa, qani o'yinga qanday qarshi bergandik? To'laboyeva. Biz o'tgan tarix darsida Buxoro Xalq Sovet Respublikasi, Xorazm Xalq Sovet Respublikasiga Qizil armiyasiga qarshi kurash mavzusini o'rgandik. Yaxshi, To'laboyeva, o'tiring. Ana endi kun va siyosiy yaqindan aytaylik qani. Nomi nima? Nima bo'ldi-da? Xalq to'qnashuvlar boshlanib ketdi. Jonson internet tarmoqlarida vafot etdi degan xabar tarqaldi. Yaxshi. To'ray. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 20-14 noyabr kuni Jahon bojxona tashkilotini boshlig'i bilan uchrashdi. Yaxshi, o'tiring. To'laboyeva. AQShda maktab o'quvchisi 16 yoshga to'lgandan so'ng otishma uyushtirdi. Bu otishmada 2 kishi halok bo'ldi, 3 kishi jarohatlandi. Yaxshi. 4-chi guruh. Nodir. Xitoyning Uxan shahrida zamonaviy besh kurash sport turi bo'yicha Osiyo saralash bosqichi bo'lib o'tmoqda. Rahmat. Rahmat. Demak, kun va siyosiy yaqinlikni yaxshi o'zlashtirdingizlar. Endi o'tilgan mavzuni takrorlash uchun doskaga har bir guruhdan bitta o'quvchini taklif qilamiz. Yaxshi. Ana endi sizlar uchun topshiriq. Demak, birinchi guruh Ahmad, senga tarixiy voqealar, tarixiy shaxslar, tarixiy yillar, tarixiy atamalar o'tilgan mavzu bo'yicha. Demak, vaqt ketdi, devor boshlaymiz. Qolgan guruh a'zolari uyda tayyorlab kelingan krossvord va savollaringizni bir-biriga almashasizlar va tezlikda vaqt qo'yilgan o'sha narsani vazifani bajaramiz. Marhamat, kirishing. Kitobga o'qiramiz. Yaxshi, demak, do'stlar, to'rt o'quvchi ko'rdingiz, ishlayapti. Guruhlarning ko'p ishlayapti. Ana endi o'tilgan bo'yicha muammoli vaziyatlarda savollarni ko'ramiz. Demak, birinchi savol. Buxoro xalq sovet respublikasida Qizil armiya qarshi kurash bo'lib o'tdi. Buni ba'zi bir qo'shnilarimizda olimlar, tarixchi olimlar nima deb atashdi? Qani kim aytadi menga? Islohotchi harakat nima deb atashdi ular? Saylovlar bosmachilik harakati deb atashdi. Bosmachilik harakati deb atashdi. Yaxshi, e'tibor qilamiz. Qani endi sizlarga har bir to'g'ri javob uchun bitta rag'bat kartochkasi ketadi. Demak, birinchi savol to'g'ri javob uchun saylagan birinchi uchinchi guruh rag'bat kartochkasi qo'ydik. Ikkinchi savol. Umuman olganda, O'rta Osiyoni Rossiya imperiyasi bosib oldi. Kim aytadi menga 4 bosqich to'liq yillar bilan? Yana Saylova. Rossiya o'rtasidan bosib o'tib 4 bosqich kitob iborat. Uning birinchi bosqichi 1847-da 65-yinchi yillarni o'z ichiga oladi. Ikkinchi bosqich 65-68-yinchi yillarda. Uchinchi bosqich 73-78. To'rtinchi bosqich 80-85-yinchi yillar. Yaxshi. Bo'lib qaytdi. Xo'p, yaxshi, o'tiring. O'rta Osiyoda 19-chi asr boshlarida nechta davlat faoliyat yuritgan? Turibot. 3 ta. Ayting. 3 ta davlat bo'lgan: Buxoro amirligi, Xiva xonligi, Qoqon xonligi. Yaxshi, rahmat. O'tiring, do'stlar. Davlat kartochkasi. Yaxshi. Endi muammoli vaziyat davom etgan holda so'nggi savolni beraman. Agarda tasavvur qilamiz, O'rta Osiyo davlatlari Buxoro amirligi, Qo'qon xonligi va Xiva xonligini Rossiya emas, o'sha paytda Buyuk Britaniya, ya'ni Angliya davlati bosib olganda qanaqa bo'lar edi? Biz salohiyatimiz Islom O'zbekistonda
ancha o'z ishlar boshlamagan bo'lardi. Keyin o'sha bosmachilik harakatlari boshlanib, hozirgi kunda istiqlolchilikka erishilmagan bo'lardi. Qanda ko'plab hududlar boshqa davlatlar tomonidan bosib olingan. Yaxshi, bu sening fikring. Juda yaxshi. Fikrda hammani izma qilamiz. Xo'p, yaxshi, ana endi do'stga e'tibor qilamiz. O'quvchilar tomonidan yozilgan ma'lumotlarni qisqacha tekshiramiz. Bitta-bitta savollar. Qani birinchi yo'lda Akmal Baljuvon, qanaqa voqea bo'lgan ekan bu yerda? 1922 yılda Turkistan'dan kelgen generallar cümleler Anwar Paşa Şarkı Buhara'da, Avgust Oya'da vefat etti. Kızıl Armiya Karşıcay'da. Bunun natijasi Turkistan'daki yer sevar şair Çörpon İnatat Baljuvon masasını yazdı. Yaxşı kutu. Yaxşı. Hani ikinci grup. Tarihi şahslardan Cüneyt Han kim bugün eken? Cüneyt Han 1908 yılda Hivahumanlı'nın boş komandanı bölgen. Anwar Paşa 1921 yıl oktyabr oyida Kavkazdan Buxoroga keladi. Yaxshi yetardi. Qani 3-chi guruh Aslibek. 1924 yilda nima voqea bo'lgan ekan? Abdul Qahhor vafot etardi 1924. Xo'p, Abdul Qahhor kim aslida? G'arbiy Buxoro qo'rboshchisi. Yaxshi, juda yaxshi, o'tiring. 4-chi guruh Quvonchbek. Şuba sözün manası ne ekan? Şuba kısım tarak benim anlamına inanılır. Güzel yakışır. Anne de her bir zamandan bir kadar iştirak zor veriyor için bir tane rahat kartı çıkart veriyoruz. Anne dördüncü kere tam hayat faal edilen katnaştı. Anne de dersimizde kengi numaramızı gösterdiğim bu sey sırlı rakamlar degani. Metodumuzda koyduğumuz oturgan mağdur sırrı rakamlar var. Şimdi merhamet, sırrı rakamlar yetibar kılalım, hırmatlı okuşlar. Bunda oturgan mağdur için yıllar verilgen. Ama şimdi her bir ruhtan katlaşmagan istoşlar. Katlaşalım, merhamet. Töle boyu var. Sırrı rakam onun kanı. Benim 1922 yılda, kanı bu yılda kanı kovuk özgürgen? 1922 yılda Anwar Paşa Avgust oylarında Baljuvon qishlog'ida vafot etadi. Yaxshi. Yusupov. Sırrı rakam kanı sizge kanı kovuk savol bergan ekan? Nechanchi ekan? 18 yıl, 1901 jahon urushi 1914 yıl boshlab 1918 yıl tugadi. Yaxshi, rahmat. O'tiring. Üçüncü grup hafta. Olayım. 1924 yıl Cüneyt Han 12 iyunda o'zining 20 nafar askarlari bilan Afg'onistonning Qirg'iz shahriga. Bularning noto'g'ri javob bo'ldi. Yana 1924 yilda voqealar yana kim guruh a'zolari kim aytmoqchi? Demak, javob oluvchi sizga rahmat kartochkasi yo'q. E'tibor qildingiz? 1924 yılda Cüneyt Han vafat etti dedi. Aslında Cüneyt Han kaça vafat etti yani? Niye kim açardı? Sonra boyu? 1922 yılda. Rahmat, Cüneyt Han. 3-4 yılda çıkarmış. Çayı. Sıdı rakam olamız. 1922 yılda Sintiyar ayında Şahri Buxoro qo'rg'oshchisi sobiq Amir Olimxon bo'ladi. Amir Olimxon Qizil Armiyaga qarshi rahbarlik qiladi. Yaxshi, juda yaxshi. Demak, 3-chi guruhga rag'bat kartochkasi qo'ymaymiz. Shu noto'g'ri javob berdi. Qora guruhlarga bittadan rag'bat kartochkasi berdik. Yaxshi, ana endi keyingi, ana endi raqamlardan standartga sal yiroqlashamiz. Biz xayolan, biz Termiz tumanining Chuzur qo'rg'onida yashaymiz. Hurmatli do'stlar, ana endi baliq oviga chiqamiz. Qani, baliq oviga kimlar tayyor ekan? Yana-yana Mehribon. Qani, baliq olmang qani? Qanaqa savol tayyorlagan ekan? Rag'bat, juda yaxshi. Demak, baliqmiz. Mehribonga rahmat berdi. Uchinchi guruhda kim chiqadi? O'shani. To'rtinchi guruhda.
Qani qanaqa savol sizga? Savolimiz Junaydxon haqida ma'lumot bering. Junaydxon Xorazmda Qizil armiyaga qarshi kurashni rahbar bo'lgan. Uning tarkibida, qo'shinining tarkibida o'zbek, turkmen va ulardan tashqari qozoq va qoraqalpoq millatiga mansub askarlar ham bo'lishgan. U 1918-yili Qizil armiyaga qarshi kurash uchun yurish boshlaydi. Yaxshi. Qo'shinlari 15 ming nafarga yaqin bo'ladi. Juda yaxshi, yetarli o'tiring. Demak, mana siz guruhimizga rahbar. Birinchi guruh To'raboyev. Uchinchi guruh va to'rtinchi guruhda. Mana To'raboyev sizga qanaqa baliqiz qanaqa savol tayyorlabdi? Haq olunur, berilmas shoiri kimga tegishli? Haq olunur, berilmas shiori kimga tegishli? Qani o'zingiz javob berasizmi? Behbudiyga. Mahmud Xo'ja? Behbudiyga. Yaxshi o'tiring. Yana bir rahbarga teng savol. Mahmud Xo'ja Behbudiy kim bo'lgan? Kim aytadi menga? Boybek. Jarlar ro'tasi. Qayerda? Buxoroda. Buxoroda. Yaxshi o'tiring. To'rtinchi, demak, hamma guruhdan oldiga Balg'obay, ikkinchi guruh qolib ketdi. Qolyorib. Armiya Buxoroda kim qo'rboshchi bo'lgan? Mulla Abdulqahor qo'rboshchi bo'lgan. Sharqiy Buxoroda Ibrohimbek va Davlat Begimbek qo'rboshchi bo'lgan. Mana endi navbatchilar doska boshlaymiz. Qo'ys imom qarta yopsin, filistlar doska yopsin. Yangi mavzuni boshlashdan oldin qani hammamiz krossvord va test savollarni tekshiramiz. Tekshirib ko'rdikmi? Birinchi guruh Ziyodbay va qani ikkinchi guruh savollarga qanaqa javob beribdi? Everest guruhining Turkiston guruhiga bergan savollaridan 8-tasi krossvorddan 6-tasi to'g'ri javob bergan. Umumiy 14 ball. Yaxshi, o'tiramiz. Rahmat. Ikkinchi guruh Islom Everest jamoasi Turkiston jamoasining bergan savollaridan hammasiga to'g'ri javob bergan va ularga tekshirdim. Yaxshi, umumiy necha savol bo'lyapti? 10 ta, deyadi 15 ta. 15 ball, yaxshi. 3-chi guruh. Biz bergan savollarimizdan 10 ta savoldan 9 tasiga to'g'ri javob bergan. Crossword esa hammasiga to'g'ri bergan. Yaxshi, juda yaxshi. 14 ball. 4-chi guruh qani? Xo'jayeva. Umumiy ball 14 ball. Yaxshi, o'tiring. Demak, rahbar kartochkalarni beramiz, e'tibor qilamiz. Hammasi to'g'ri javob berdi, faqat birinchi guruh to'g'ri javob berdi. Demak, birinchi guruhga ikkita rahbar kartochkasi qo'yamiz, qolgan guruhlarga esa bittadan rahbar kartochkasi beramiz. Hurmatli o'quvchilar, mana o'tilgan mavzu takrorlash dars bosqichidan o'tib oldik. Ana endi yangi mavzuni boshlaymiz. Doskadagi ma'lumotni yozamiz. Yangi mavzuni. O'rta Osiyo respublikalarida o'tkazilgan milliy hududiy chegaralanish va uning oqibatlari. Endi kitobimizni ochib, bemalol qaraymiz. Hamma kitoblardan ochib oldimmi? Yaxshi. Ana O'rta Osiyo respublikalarida milliy hudud chegaralanish o'tkazishning asosiy maqsad nima edi? Ularning shiori bor edi. Bo'lib tashlab qo'rg'onlik qil. Qani bu shior aslida kimga tegishli edi? Quvonchbek? Rim davlati. Yaxshi. Rimliklar, Rim imperatorlari qaysi bosmaga bo'ladilar? Nima deb atashdi ular? Xo'jayeva? Provinsiya. Yo'q, to'g'ri deb aytamiz. Provinsiya. Provinsiya. Yaxshi. Provinsiyani boshlovchi kim edi? Prokonsul. Prokonsul. Juda yaxshi. Ayni mavzuga qaytamiz. O'rta Osiyo respublikalarida milliy hudud chegarasi bo'lsa, o'tkazish asosiy maqsadi shundan iborat ediki, hurmatli o'quvchilar, bu yerda ko'p millatli xalq bor-da O'rta Osiyoda.
Hozir kundagi markaziy Osiyo, O'rta Osiyo tomonidan kelib chiqqan o'zbeklar, qozoqlar, turkmanlar, tojiklar va qirg'izlar bilan bo'lib, ularning maqsadi millatlar o'rtasida nifoq solib, ularni boshqarish edi. Ya'niki, o'zbekka sening farzandingni tojik urdi yoki tojikka turkman sen bilan urushdi. Aslida bunday emas edi. Biz Turkiston umumiy uyimiz deb kim aytgan edi? Kim esa darmenga? Turkiston umumiy uyimiz deb kim aytgan edi? Yana kim aytadi menga? Turkiston umumiy uyimiz. Sayyor. Turkiston umumiy uyimiz deb O'zbekiston Respublikasi Birinchi Prezidenti Islom Abdug'aniyev chiqarib aytgan edi. Juda yaxshi. Rahmat sizga. Demak, Milliy qo'zg'alish asosiy qo'shnoq bo'lsa, bunyodkori, me'mori Stalin 1924-yilda hokimiyat tepasiga keldi. Stalin nechanchi yilgacha hokimiyat tepasida turdi? Oybek 1953-yil 5-martgacha. Ja, juda yaxshi. Demak, Stalin va O'rta Osiyo Markaziy byurosi rahbari Ruzutak boshchiligida bu g'oya ilgari surildi va bu g'oyaga qarshi chiqqan turar rus bo'lib 1920-yilda unga shunday dedi. Aslida o'zbeklar, turkmanlar, qozoqlar, tojiklar barchasi bitta xalq. Bitta xalq yashatgan. Qadimdan e'tibor qilaylik, Xiva xonligida o'zbek va turkmanlar ko'pmidi? Buxoro amirligida o'zbek va tojiklar ko'pmidi? Qo'qonda qozoqlar, qirg'izlar, o'zbeklar birga yashatganmidi? Ha? Sekin-sekin bosib olib, ularni birinchidan Turkiston ASSR degan davlat tuzdi. Turkiston Avtonom Sovet Sotsialistik Respublika degan nomasi davlat tuzdi. Keyinchalik sekin-sekin ularni alohida chiqarildi. Ana endi ketdik. Hurmatli o'quvchilar, darsga e'tibor qilamiz endi. 1924-yildan keyin O'rta Osiyoga o'tkazilgan milliy hududiy chegaralanishdan keyingi qanaqa davlatlar tuzildi? Ularning eng kattasi Qozog'iston SSR. Mana ko'rib turibmiz, tarkibida Olmaota, Qizilo'rda degan shaharlar bor. 1924 va 25-yillar ichida Qoraqalpoq SSR davlat avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi ham mana ma'lumot berilyapti, kartada ko'rib turibsiz. Buni tarkib kiritiladi. Keyinchalik 1936-yilda O'zbekiston SSR tarkibiga kiritilgan. To hozirgi kunga qadar. Undan keyin mana Turkmaniston SSR'ni ko'rib turibmiz. Mana Xivan joyi tashkil topgan keyinchalik va O'zbekiston SSR mana umumiy olinyapti. To'g'ri mana bu rangli ko'rsatganmiz. Chunki uning tartibida 1924-yilda milliy hududiy chegaralashdan keyin Tojikiston SSR ham, ya'ni avtonom Sovet Sotsialistik Respublika sifatida O'zbekiston SSR tarkibiga kirdi. Bu voqea 1929-yilgacha davom etdi. 1929-yildan keyin Tojikiston alohida Tojikiston SSR bo'lib, Rossiya Sovet Federativ Sotsialistik Respublikasi tarkibiga kiritildi. Xo'p, asosiy maqsadi ularning nifoq solib, bir-birini urushtirish edi. Bo'lib tashlab hukmron qilish. Ana shu o'rinda qalandar Odinayev Xorazm xalq sarkistikasining boshlig'i sifatida ular aytdiki, biz qo'shilmaymiz. Degan uchun u o'z vazifasidan ozod tashlandi. 1918-1924-yillarda Turkiston ASSR, Buxoro ASSR, Buxoro xalq sarkistikasi va Xiva xalq sarkistikalari alohida emas, bir butun bo'lib yashatgan. Ularning maqsadi keyinchalik ko'rishimiz mumkinki, bu millat atamasiga olib kelyapti. Ya'ni shu paytgacha xalq degan atama millat degan atamaga o'zib o'girilyapti. Yozib qo'yamiz, 20-asrning 20-yillarida millat atamasi paydo bo'ldi. Birinchi, demak men aytib ketaman, hurmatli o'quvchilar, kerakli ma'lumotni daftarga yozib ketaverasizlar. Birinchi, O'zbekiston SSR. Ikkinchi, Turkmaniston SSR. Uchinchi, O'zbekiston SSR tarkibida 1924-yilda yuqorida aytib o'tdim, Tojikiston ASSR 1929-yilgacha. Keyingisi, Qora Qirg'izlar. Keyingisi, Qozog'iston va Qoraqalpog'iston dastlab Qozog'istonga berildi. Avtonom Sotsialistik Respublika sifatida keyinchalik 1936-yilda O'zbekiston tarkibiga qo'shib olindi va hozirgi kungacha Qoraqalpog'iston bizda O'zbekiston Respublikasi tarkibida qo'shib idora qilinadi. Yangi mavzuni mustahkamlash uchun quyidagi metodlardan foydalanamiz.
Demek, hazır yenge bir metodumuz var. Özün oyla, özün top, bilim yöləgədə tezraq çap. Bu metod sizlər üçün turu otanım, hürmətli oqucular. Demek, birinci üstünge özünüz, yani birinci grup, ikinci grupka üç tur yukarıdakide. Birinci grup soru yazadı, ikinci grup şu soruları cevap yazadı. Demek, hamma tushundi, bunun üçün üç dakika vaqt beramiz, hürmətli oqucular. Marhamat. Hop, agayda sizlar yangi mavzu ishlayveringizlar. Yana muammoli vaziyatni qo'shamiz hurmatli o'quvchilar. Muammoli vaziyatda endi tasavvur qiling. Agarda o'rta osiyo milliy futbolchilarining o'tkazilmagan o'sha hujjatlar kastar g'oyasi amalga oshmay qolgan shaxs. Hozirgi kunda qanaqa davlatlar bo'ladi yoki iqtisodiy jihatdan, siyosiy, ijtimoiy jihatdan nima deb o'ylaysizlar? Qani, qolganlar ham. Shahlo O'zbekiston boshqa davlatlarga qaramlik qilishi mumkin bo'lsa, hududiy chegaralash bo'lmaganda. Yaxshi, hududiy chegaralashmaganda O'zbekiston qaram bo'lishi mumkin. Yana qulroq. Masalan, O'zbekiston degan nomda orolmasdi. U faqat qaror davlatlarga qaram bo'lib, Yaxshi. Demak, savollarga javob bergan rahmat qilib ko'ramiz. Juda yaxshi, hozir bo'lib yaxshi ma'lumot aytdi. Agar milliy futbol chegarasi bo'lmaganda O'zbekiston degan nomni ola olmasdi-ku. Juda yaxshi. Demak, nom bo'yicha sizning fikringiz shunaqa. Yana qolganlar. Diyora. Boshqa bir davlat bosib olishi mumkin. Ha, boshqa bir davlat bizni bosib olishi mumkin-da. Yaxshi. Ana biz muammoli vaziyatdagi savolni o'zgartiraman. Nima uchun aynan bizni bosib olish mumkin? Yoki Rossiyaga birdan bir hujum qildi. Nima uchun biz aynan qaram davlat bo'lib qoldik o'sha davrda? Kim menga to'q? Ochiqroq, qo'lroq aytadi. Xaliyorov. Shu paytda jipslik bo'lmagani uchun Xorazm Xalq Sovet Respublikasida jipslik bo'lmagani uchun boshqa davlatlar ichki nazoratdan bosib olish mumkin edi. Aha, juda yaxshi. Yana Farzona. Qarabağ düşmanlık kayfiyet buyuruyordu, ha? Yaxşı, yaxşı. Qani Sayilova? Har bir ham g'animlik ham to'g'ri variant bo'lardi. Lekin har bitta hududning hukmdori faqatgina o'zini o'ylab, faqatgina kistasiga, o'zining xazinasiga pul yuvdi. Soliqlar juda ham oshib yuborildi. Xalq juda ham nochor ahvolga kelib qoldi. Yangi texnologiyalar keltirilmadi. Bu ham sabab bo'ladi. Yaxshi, demak, umumiy qilib aytadigan bo'lsam, mana Gulruh aytganday O'zbekiston degan nomni oldik. Bu yaxshi. Nima uchun keyingi savollarga qaytsak, g'anim bo'lib qoldi, to'g'ri? Va mas'ulat to'g'ri aytibsan. Demak, o'sha davrda Buxoro amirlari, Xiva xonlari zamonaviy texnologiyalar, ya'ni yangiliklarni davlatga nima qilmadi? Olib kiritmadi. Bu demak, Rossiya boshqasidan keyin bu bo'ldi demoqchisizlar, to'g'rimi? Yaxshi. Xo'p, qani savollarga javob berib bo'ldikmi? Boshlaymiz. Qani, hurmatli o'quvchilar, yuqoridagi o'zing o'yla, o'zing top, bilim yo'lagida tezroq chop metodidan foydalangan holda savollar yana berildi. Qani, birinchi guruh o'qiymiz. Everest jamoasi nomidan berilgan Turkiston jamoasi to'rtta savollarga hammasiga javob berdi. Ha, bittasini o'qib qani. Yarim festdan kim bo'lgan? Turk komissiya raisiga javob berdi. Yaxshi, to'g'ri. Raupov. Everest jamoasi Turkiston jamoasiga bergan savolda bu hammasiga to'g'ri javob bergan. Misol uchun bittasiga izoh berib o'ting. Qalandar Odinayev kim bo'lgan? Xorazmda markaziy kengash kotibi bo'lgan. Yaxshi, juda yaxshi. Biz Temuriylarga bergan savollarimizda to'rttasiga hammasiga to'g'ri javob berilgan. Misol uchun bittasiga izoh bering.
Mulla Abdulqahhor qachon vafot etgan qayerda? 1924-yil oxirida Qizilqumda. To'g'ri, yaxshi. Qani 4-chi o'rta kamchi imom ustasi bergan savollarga Temina jamoasi 4 ta savolda 3 tasiga to'liq javob bergan, bittasi xato qilgan. Bittasi xato qilgan, deb xato javob qo'yadi. Xato javob bosmachilik qachon bo'lib o'tdi? 1918-1925 yillarda bo'lib o'tgan, lekin bular 1923 yil deb javob bergan. Yaxshi, to'g'ri. Demak, navbat qo'yamiz ana. Birinchi guruh to'g'ri javob beribdi. İkinci grup ham doğru cevap bergan. Üçüncü grup bitta xato qilgan, rahmat yo'q. Ve to'rtinchi grupga ham bitta rahmat beramiz. Yaxshi, ana endi bu yerda tarix, O'zbekiston tarixi fani bo'layotgani uchun men sizlarni tarix bilimdonlar deb ataganim uchun sizlarga o'zga bu yerdan maktublar kelgan. E'tibor qilamiz, tarix bilimdonlariga maktublar. Ana endi qani Vakıflarda kim okuşu çıkardı? Vakıflarda ne kadar yazılacağız diye bilmiyorum ben. Hoca araba. Grubingiz bilen vatan takıda koşamayın. Aha, yaxşı. Demek, tarım bilimdonları Everest grubu da, birinci grubu da yanıp götürmem. Birinci soru sana böyle ki, grubunuz ile vatan kadar koşu kaydı. Ok yürekke uğrarken sen özün bizni, ok yuvup ok tararken sen özün bizni. Beşikimiz uzra bedar ona bulup, kunimizge yararken sen özün bizni. Doing bo'lgan seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Adoying bo'lgan seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Juda yaxshi qarshilab qo'yamiz. Yaxshi, mana bu birinchi bir faol maqola uchun rahmat kartochkasini qo'yamiz. Ikkinchi savol, Olimpiya savol fan bo'yicha. Milliy hudud chegarasidan so'ng O'rta Osiyoda nechta davlat paydo bo'ldi va ularni sanang. Akmal. O'zbekistonda o'zbekistondan keyin 6 ta davlat vujudga keldi. Jumladan bular O'zbekiston SSR, Turkmaniston SSR, shuningdek O'zbekiston tarkibiga 1929 yilgacha tarkibda bo'lgan Tojikiston avtonom viloyati, shuningdek respublikasi, RSFSR, ya'ni butun Rossiya yoki Rossiya Sovet Federativ Sotsialistik Respublikasi tarkibida 2 ta Qozog'iston va Qirg'iziston avtonom viloyatlari tashkil topadi. Keyin 6-chisi esa bu Qozog'iston tarkibidagi Qoraqalpog'iston bo'lib, bu 1936 yilgacha Qozog'iston tarkibida bo'ladi. 1936 yildan keyin esa O'zbekiston SSR tarkibiga kiradi. Juda yaxshi. Qani 3-chi guruh. Noodatiy hollardan foydalaning. Doim 1, 2 bo'lsa 1, 3, 4, 2 bo'lsa. Birinchi savolimga latifa ayting. Ha, demak, latifa ayting. Guruhingizdan, ya'ni kim aytadi guruhdan latifani? Diyora. Avtobus bekatiga 3 ta o'zbek fuqarosi va 1 ta rus fuqarosi keladi. Ular avtobusiga chiqayotganda 3 ta o'zbek aholisi bittasi yo berim deb chiqadi, bittasi yo bismilloh deb chiqadi, uchinchisi esa yo ali deb chiqadi. Uchinchi o'sha rus odam esa ha, bular o'z ismini aytib chiqishar ekan deb yo Sergey deb chiqadi. Ikkinchi savolni o'qing. Qalandar Odinayev va Turon Rusqulov haqida ma'lumot bering. Qalandar Odinayev va Turon Rusqulov haqida ma'lumot bering. Qani kimgadir guruhda ma'lumotni? Vaqtidan. Qalandar Odinayev Xorazm kompartiyasi kotibi bo'lgan, Turon Rusqulov esa Uzakning milliy chegaralariga qarshi chiqib, ya'ni Turkiston bir oila, uni dinni, an'analari birga bo'lib, uni bo'lib bo'lmaydi degan g'oyani ilgari surgan. Yaxshi, juda yaxshi. Demak, bitta navbat qo'ydik va ikkinchi navbat mana maqsadlar uchun. Men mana o'tirishim mumkin. 4-chi guruh. Mehribon.
Atlarımız kam kaldı. Ona hakkında şiir aydın. Birinci sorumuz, ona hakkında şiir aydın. Farzona. Nelerdendir ko'ngil bo'lib g'ash, ham egilib bu egilmas bosh, ko'zlarimda qalqib tursa yosh, bu holimga berolmay bardosh, bir mushtipar onam yig'laydir, qolganlar yolg'on yig'laydir. Juda yaxshi she'r bo'ldi, qarshilab qo'yamiz. Marhamat o'tiring. Demak, murabbiy bilan sizni guruhingizga olib berdingiz. Asos savolga o'tamiz. Stalin va Ruzvelt haqida ma'lumot bering. O'tiring. Stalin va Ruzvelt haqida ma'lumot bering. Qani kim ma'lumot beradi bizga? Kommunistik partiyasining markaziy komitetining bosh kotibi bo'lgan. U 1924-1953 yillarda bosh kotib bo'lib lavozimda ishlagan. Ruzvelt esa Rossiya Kommunistik partiyasi markaziy komitetining biz o'rta Osiyo byurosining raisi bo'lgan. Juda yaxshi va to'liq javob bo'ldi. Rahmat. Mana ko'rinchi guruh yana bir rahbar. Ikkinchi guruhimiz Durdona. Oxirgi faslimizni olamiz. Vatan haqida she'r aytib bering. Vatan haqida she'r aytib bering. Qani o'zingiz aytasiz, guruhga aytaman. O'zingiz qani eshitaylik. Muhammad Yusuf qalamiga mansub vatanim she'ri. O otamakonim, onajon bo'lgan. O'zbekiston jonim, tushay soyangga. Seningdek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam. Rumni alishmasman, deda poyangga. Bir bo'sha suv bo'lsa, bir bo'sha qirlar. Qancha yurtni kezdim, qancha taqdirlar. Qayga borsam suyab boshingni tik tut deb, tog'laring ortimdan ergashib yurar. Chegaralanishning ahamiyatini ayting. Yaxshi, o'tiring, jamoaviy fikrlashib qani. Milliy hudud chegaralanishining ahamiyatini ayting. Oybek. Milliy hudud chegaralanishining ahamiyati bu barcha qozoq, qirg'iz, turkman millatlarining o'zini milliy davlatlar tuzish va ularning orasiga bog'lash solib qo'yish bo'ladi. Yana kim to'ldirmoqchi guruhdan? Islom. O'sha davlatlar tuzilishida o'sha barcha ishlarni amalga oshirish hamda ulardan nizo chiqmaslik uchun ham o'sha tuziladi. Nizo chiqmaslik uchunmi yoki nizo chiqarish uchunmi? Nizo chiqarish uchun. Yaxshi. Demak, ikkinchi navbat beraman, to'liq javob olamadim. Qani kim menga to'liqroq aytadi? O'rta Osiyoda milliy hududiy chegaralarning ahamiyati nimada edi? Birinchi savolni to'g'rilab tushuning. O'rta Osiyo xalqlari uchun qanaqa ahamiyat edi? Va Rossiya uchun, ya'ni SSR davri uchun qanaqa ahamiyat edi? Qani Sayilova? Shu har bitta narsani salbiy va ijobiy tomonlari bo'ladi. Bu milliy hududiy chegaralarni o'tkazishni salbiy tomon, bir tomondan xalqlar, masalan, turkman, o'zbeklar, sen o'zbek, sen turkman deb bo'lmadi. Bu salbiy tomoni bo'ldi. Ham bir-bir o'rtasiga nifoq soldi. Ijobiy tomoni esa milliy hududiy chegaralanish bo'lganligi sababli har bir xalqning o'z nomiga ega bo'ldi. Ya'ni O'zbekiston, Tojikiston, SSR xuddi shunaqa. Juda yaxshi. Rahmat, o'tirishingiz mumkin. Mana murabbiy ham 3-chi guruhga qo'yiladi. Ana endi yana mavzudan chetga chiqqan holda tarixiy shaxslarni ta'riflaymiz. Jamoada har bir kichik ta'riflaydi va o'z navbatida jamoadoshlarini topadi. Tushuntirib kelishdiga qani tarixiy shaxslarni olamiz. Mana hech kim ko'rmagan holda olamiz. Qani Yusupov? Sizga ushbu tarixiy shaxs ko'rsatgan guruhingizga tarixiy shaxs kimligini bildingizlar? Shu haqida ismini emas, ta'rif beradi. Qani guruhingiz Everest, ya'ni birinchi guruh uchun ta'rif topadi. 1918 yilda qo'mondon bo'lgan, turkman qabilasidan bo'lgan. Ahror Junaydxon Qurbon.
Cüneyt'in futbolcu. Yaxşı oturayım. Bu sizlere sabah arkadaşlar. Üçüncü gruptan, ikinci gruptan kim çıktı? Böyle bir şahla çıkardı. Hani? Bana bu tarihi şahlardan malumat vereyim. Bilirsiniz mi? Malumat verin kanı bu arada. Xora viloyatida xor boshisi bo'lgan. İkinci yurtga qarab o'z yurtim. Buxoroda xor boshisi. Xor boshisi bo'lgan. Qayerda bu? G'arbidami, sharqidami? Sharqida. Sharqida. Islom Ibrohimbek. Ibrohimbek juda to'g'ri javob. Men ko'rsating qarab bo'lmaydi. Ibrohimbek yaxshi bilyapsiz, sizlar guruhingizga savol sifatida mandanadi. Olib ketdim javob o'zingizga. Uchinchi guruhda. Dördüncü gruptan, Tuşana. Hanım, şu tarih şartlarına malumat verin. 1912 yıldaki Cadetçilik Hareketi'nin yeri ikna mayadası. Yani, bu Cadetçilik Hareketi'nin taşıklarında üçüncü grup. Hanım, Rab. Kendin kocuğum yolunu verirsiniz ya. Bu, tarixiy shaxs Turkiyada bilim olgan, Germaniyada bilimcha. Demek hamma guruh a'zolari tayyor ekan. Qarangiz. Abdurov. Abdurov, Fitrat, yaxshi, o'tiring. Abdurov, Fitrat mana. O'ting. Ana oxirgi tarixiy shaxs kim chiqadi? Farzona. Hani? Bu tarih şartlarına malumat verin kanı. Her kim ki vefa olsa vefa topusudur. Her kim ki cefa olsa cefa topusudur. Yaxşı kişiyi görmeyen yomonlik herkes. Her kim ki yomon olsa ceza topusudur. Kimin kalemine mevzu? Nadir? Zahreddin Muhammed Bogur. Zahreddin Muhammed Bogur. Doğru. Yaxşı. Çıraylı gazeteler için öpür boyu çok hatı çabuk verin. Yaxshi. Demak, mana hurmatli o'quvchilar, yangi mavzuni ham mustahkamlab oldik. Endi umumiy ballarni hisoblaymiz hammaga. Mana bir balldan yana bitta navbat beramiz. 3-chi guruhga ham va 4-chi guruhga ham. Ana endi sanaymiz. 1-chi guruhning navbat kartochkalari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ta. 11 ta. İkinci grup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta. Üçüncü grupta sanayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ta. 4-chi guruhda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta. Demak, bu bugungi darsimizda umumiy nomda kim g'alaba qozondi? Bizlar. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugungi o'zbek tarixi fanimizdan hamma faol qatnashdi. O'zlari yuqorida aytgandek, do'stlik g'alaba qozondi. Shuning uchun hamma kutlarni ochib qo'yadi, baholarni qo'yib chiqaman. Ungacha, ana endi baho qo'yish jarayonimiz sizlarga yana bir topshiriq. Oldingi metodlarimizda sizlar guruh bo'lib ishlardingizlar. Ana endi butun sinf bo'lib o'rgimchak to'ridan kapalagimiz qutaramiz. Demak, buning uchun menga yordam beradi imom. Xo'p. Imom ola, sizga shunaqa topshiriq. O'rgimchaklar juda zaharli ehtiyot bo'lib, bittalab olib javob berasiz. Agar o'rgimchaklar savoliga biz javob bera olsak, o'rgimchaklar imom pastga olib qoladi va o'zidan kapalak kelgan bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Qani, imom boshlaymiz. Birinchi savol, Xiva qo'rboshilarini sanang. Deb savol bergan ekan. Qani, kim javob beradi? Rafikov,
Xiva qo'rg'oshlari, bular Qamro polvon, Oston qorovuldagi, O'rmon polvon va Qayt Amin shular qo'rg'osh hisoblanadi. Aha, yaxshi, to'g'ri javob. İkinci savol, 19. asırda Orta Osiyo'da ne işte davlat bölgen? Bölgen var. Üçte davlat bölgen, Bukhara Amalegi, Kukhan Amalegi, Hayvan Amalegi. Yaxşı. Yana bir savol, Farg'ona muxtor viloyati qachon tashkil qilingan? Qilinish to'g'risida taklif berilgan. Ahror. 1923 yılda. Yaxşı. Bu savolda milliy hududiy chegaralanish qachon bo'ldi? Nechanchi yilda bo'lib o'tdi? Qarangiz. 1924 yılda. Yaxshi, 1924 yılda. Milliy hududiy chegaralanishdan keyin O'rta Osiyoda qanday davlatlar tuzildi? Qanaqa davlatlar tuzildi? Qo'ychi 6 ta davlat tuziladi. Turkmaniston ASR tuziladi. Keyin esa Qozog'iston tarkibida Qoraqalpog'iston davlati bo'ladi. 36-yildan keyin O'zbekiston ASR tarkibiga o'tkaziladi. Rossiya ASR tarkibida Rossiya davlati ham bo'ladi. Keyin Qozog'iston davlati ham bo'ladi Rossiya tarkibida. Yaxshi, qisman bo'lsam to'g'ri javob berildi. Oxirgi savol. Buxoro qo'rboshlarini sanang. Buxoro qo'rboshlarini sanang. Qani? Kim aytadi? To'laboyeva. Mulla Abdulqahhor, Ibrohimbek va Davlatmandbek. Mana demak, biz sinf bilan O'rgimchak to'ridan kapalak tutardik, ha? Albatta kapalak sizdan xursand bo'ldi. Rahmat aytamiz. Qasr chalib qo'yamiz. Demak, uyga vazifa bugungi mavzuni o'qib, konspekt qilib, yana yuqoridagi metodlarni tayyorlab ko'rib kelamiz. Savol tuzib, kvadrat yozib kelamiz. Bir shoir xalqidan so'rabdi. Men sizlarga qanaqa she'r yozaman? Qanaqa she'r yozsam ma'qul bo'ladi? Xalq aytibdiki, o'zingga qaysi mavzu ma'qul bo'layapti? Shunda shoir aytibdi, ona haqidami, ota haqidami? Ona haqida ko'p aytilgan. Juda ashorlar bitilgan. Ota haqidachi, ota haqidan ko'p bo'lgan. Farzand, do'stlik, muhabbat, muhofaza lozim. Hammasi xalqqa ko'p aytilgan degan tomondan aytiladi. Xalq tomonidan ko'p marotaba yozilgan she'r deb aytibdi. Shunda bir donishmand aytibdiki, agar sen shoir bo'lsang, eskirmaydigan bir mavzu bor. Bu mavzu vatan haqidagi mavzu debdi. Shunda shoir shu she'rda aytibdi. Yurtim senga she'r bitdim bugun. Qiyosingni topmadim aslo, shoirlar bor o'z yurti butun olam aro. Atagan tanho, ular she'ri uchta ko'proq qanotida kumush diyori. Bir ülke var dünyada bırak, bitilmeyen dostandır bari. Fakat aciz, Özbekistan varımdan. Hürmetli okuçlar, bugün dersimizde cüzde köpçülük faal verilmişti. Ben cüzde kursam olup, ders geç tekrar görüp görmüşler. Elbette birinci gruptan bu soru için Aysin Mülkün, Akmal, Madinne, Şafıda, Şafıda, Hakkı Hamad. İkinci gruptan bana Durdana, İslam, Halyarım, Aydi. Üçüncü gruptan Mahsura, Asimbek, Farangiz, hamma hammasi. Ajoyibdi bu uchun albatta ziyoraga rahmat aytamiz. To'rtinchi yurtda hamma faol qatnashdi. Lekin ajoyib she'rlarni Farzona alohida ajralib turdi. Hammangiz keyingi darslarda shunaqa faollikni tilab qolaman. Uyga vasiyat tushunarlar? Dars tamom. Xayr sog' bo'ling. Xayr sog' bo'ling.
Nimadir Husan Tudumurodovich. Siz dars o'tish jarayonida qanday metodlardan foydalandingiz? Va Rahmat savol uchun. Yaxshi savol bo'ldi. Hurmatli ustozlar, men quyidagi metodlardan foydalandim. Avvalambor men bugungi darsimda oddiygina, lekin betakror o'tishga harakat qildim. Buning uchun avval nimalardan men voz kechdim? Birinchi navbat savol javob berishim, kompyuter, proyektor, har xil texnik vositalar voz kechgan holda o'zimni ijodkorligim bilan o'quvchilarimdan birgalikda ajoyib dars o'tdim degan umiddaman. Darslarim noodatiy, ya'ni birinchi navbatda guruhlarga bo'lib o'tdim. Guruhlarga bo'lib o'tganda har bir bolani qamrab olishga imkoniyat bo'ladi. Hurmatli ustozlar, bu birinchisi. İkinci navbatda e'tibor qilgan bo'lsangiz, men darsga kirib kelishimda ajoyib she'rlar, o'sha o'zligim qasidasidan boshladim. O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovning o'zligim qasidasi she'rlar boshladim. Bu albatta tashkiliy qismda o'quvchilarni biz nima qilishimiz kerak? Avvalo o'zimizga jalb qilishimiz kerak. She'rni chiroyli o'qib, notiqni o'qisakgina bolalar jalb bo'ladi va o'z navbatida qo'shilib jo'r ovozda she'r aytadi. Va shu jarayonda shuni aytishimiz kerakki, siyosiy yangiliklardan albatta foydalanishimiz kerak. Ya'ni bu nimadan e'tibor davom beradi. Buni shunaqa aytishimiz mumkinki, bola, ya'ni o'quvchi ya'ni axborotlardan, o'sha ommaviy axborot vositalaridan bemalol foydalangan holda o'ziga kerakli xulosani olishi kerak. Shuning uchun siyosiy jarayonda ma'qul. Va e'tibor qilgan bo'lsangiz, men doskada birinchi jarayonda doskani 4 ga bo'lib ishlatdim. Doska jarayonida bunda 4-9 chiqdi. O'tilgan mavzuni so'rash uchun albatta. Birinchi navbatda 4-9 chiqdi, ularga topshiriq alohida topshiriq berdim. Bu demak, uchun har birining bitta bola chiqdimi? Jarayon ketdi, 4 ta bola doska turibdi. Keyingi jarayonda men uyga vazifa qilib, krossvord va savollar yozib bergandim. Bu oddiy va doim usul, lekin e'tibor qiling, 4 ta bola doskada va bolalar guruhlar o'zaro almashib, guruh bo'lib ma'lum savollarni krossvordda javoblarini ishlashdi. Bu o'sha jarayonda bo'layotgan voqea. Ana shu jarayonning o'zida men muammoli vaziyat berib, bir nechta savollar berdim. Va bu yerda e'tibor qiling, 4 kishi doskada, ana bor 2 kishi ishlatgan bo'lsa guruhda 8 kishi, 12 bo'ldi va muammoli vaziyatda bir kishi javob bergan bo'lsa 16 kishi. O'sha jarayonning o'zida men 30 ta odam 16 kishi qamrab oldim. Balki bundan ham ko'proqdir. Mening nazarimda shunaqa tuyuldi. Bu birinchi metodni hisoblab. Ikkinchi metodni ko'rdingiz. Men dars jarayonida baliq ovidan foydalandim. Buning jihatdan bizda ko'l bo'lgani uchun u yerda o'zimizni aholi, mahalliy aholi ko'lga juda qiziqadi, o'zini baliq ovi qiziqadi. Shuni bizning o'quvchilar ham. Ana endi baliq oviga xayolan chiqdik va o'z navbatida mana e'tibor qilamiz. Oddigina qalam uchiga magnitni qo'ydim. Baliqni yasatib, baliqning uchiga esa skirka joylashtirgan. Mana bu jarayon oddigina texnika, qo'l mehnati. E'tibor qilsangiz, mana baliq ushlandi va baliqning orqasi savol turadi. O'z navbatida savolga javob beradi. Javob bersa o'quvchi rag'bat kartochkasini mana ko'rib turibsiz, rag'bat kartochkalarini har bir darsda. Bu ham o'quvchini ham tabiatga, tabiatdan asoschiga, ham bilimga bo'lgan ko'nikmasini oshirib boradi. Va shu bilan rag'bat kartochkasini aytiladigan bo'lsak, 4 ta guruhdan alohida chizib chiqib, oddiygina metod, oddiy usul, bu hammaga tanish usul va haqqoniy metod hisoblanadi. Har bir jamoaning to'g'ri javobi uchun ball qo'yilib, noto'g'ri javob esa ball beriladi. O'z navbatida men dars so'ngida hisoblab chiqdim. Mana ko'rib turibsiz, 11, 11, 9, 11-chi ta'limo olingan ekan. Shuning uchun ham do'stlik g'alaba qozondi. Bu ham oddiy metod, qo'limizdan keladigan darslardan turmoqchiman. Oddiygina vaqtman bo'lamiz. Flamaster yordamida shular chizib, doskaga yopishtirib qo'yamiz. Yana bir darsdan yana bir metodni foydalandim. Bu metod tarix bilimdonlariga maktub deb nomlanadi. Albatta biz tarix fani o'tyapmiz. Hamma o'quvchini sen bilimdon deb atasak, u yaxshi natija beradi. Va o'z navbatida bu yerdan men ajoyib savollar qo'yganman. Misol uchun mana shu savolni o'qiydigan bo'lsak, ko'radigan bo'lsak, ona haqida she'r aytdi. Bu jarayonda darsdan bir soniyada yoki qaysidir vaqtda ona haqida she'r keladi va ona haqida she'r aytiladi. Bu o'z-o'zidan oilaga bo'lgan muhabbatni shakllantiradi. Keyingi savol, Stalin va Rostov haqida ma'lumot bering. Ana endi bir jarayonni e'tibor qiling, hurmatli ustozlar. Bir jarayonning o'zida biz darsga qaytganmiz va darsdan chiqib, darsga kelyapmiz. Bu tarix bilimdonlariga maktublar metodi deb nomladim. Keyingi metodimiz sirli raqamlar deb atadim. Bunga ham juda ham murakkab narsa ketgani yo'q. Oddiygina vaqtlarda mana ko'rib turibsiz, yozganman sirli raqamlar deb. Tarix fanini bilasiz, juda ko'p sanalarimiz bor-a.
yıllarımız var. Ana doğrusu men misol bunu kompyuterga çıkardım. Oddigina mana 1921-yil kelib chiqdi. Hali bola bilmaydi qanaqa soniyim. O'sha yil haqida o'tilgan mavzuda yoki oldingi mavzuda qanaqa ma'lumot berilgani haqida ma'lumot beradi va o'z-o'zi rag'bat kartochkasiga ega bo'ladi. Bu ham oddigina texnika qo'l mehnati foydasi bo'ladi. Men buni kompyuter printerdan chiqardim. Qo'lda yozsam ajoyib chiqadi. Qila maqsadda. Keyingi metodimiz bolani o'zini ishlashga jalb qilgan metod bo'lib, o'zing o'yla, o'zing top, bilim yuragida tezroq chop deb aytadim. Albatta, ko'rib turganingizda ikkita bo'sh jadval turibdi. Yangi mavzu mustahkamlashga asosan bu narsani men qo'llayman. Ya'ni bolalar yangi mavzudan o'ziga kerakli ma'lumotlar olgan holda savollar yozadi birinchi qatorga. Ikkinchi javob qatorga esa javoblar yozadi va o'z navbatida bu savolni mana pastga javob savol beradigan guruh va javob beradigan guruh deb atadi. Misol uchun keling. Mana bergan bo'lsa yozdim hozir men savol bergan guruh birinchi guruh bergan bo'lsa javob bergan guruh ikkinchi guruhga berdi. O'zaro savollar yoziladi va javoblar. Yana bir tekshirishlarni men tekshirmayman. Gruplarning o'zi yana o'z navbatida almashib tekshirishadi. Bu navbatda bu jarayonda bolani 100% o'zi ishlaydi. Men faqatgina oddiy qilib aytganda orkestrni dirijor sifatida bolalarni boshqaradim. Bu metodda foydalansangiz ham ajoyib narsa beradi. Hurmatli ustozlar, keyingi metodda mana bunaqa oq list o'rtasida misol men mana o'quvchilar tomonidan ajoyib rasmlar chizilgan. Keling, Zahiriddin Muhammad Bobur nima qilaylik? Bu ko'rib turgan bo'lsangiz, Zahar Muhammad Boburda chiqqan o'quvchi faqatgina biladi. Bu oldingi darslardan umumiy vatan parvar ruhi bo'yicha buyuk shoh va shoir Zahar Muhammad Bobur haqida ma'lumotga ega bo'lish shart va aynan uning ismi emas, uning xislatlarini e'tibor qilgan bo'lsangiz, dars jarayonida o'quvchimiz uning ruboyisini aytdi va ruboyini aytgan holda keyingi o'quvchi uning jamoasi, ya'ni guruh a'zosi uning kimligini topdi. Bunaqa metodlarni ko'p foydalansangiz bo'ladi. Uning yashagan yillari, ruboyisi, agarda biror sarkarda bo'lsa uning qilgan urushi, kim bilan, qachon va hokazo aytsangiz, tarix jarayonida uning kimligi aytiladi. 1483-1530 yillar yashagan shoh va shoir deb agar tarix berilgan bo'lsa, kimdan Navoiy deyish mumkin? Yo'q, xato. Kimdan Amir Temur? Xato. Oxirgi javob Zahar Muhammad Bobur bo'lsa, to'g'ri deb va uning rasmi ochilib ko'rsatiladi. Bu jarayonda ham bola ham mantiqiy fikrlashdi, ham tezkor topshiriq bajarishdi va topqirlikni o'zida mujassam etadi. Hurmatli ustozlar, biz ko'pincha hozir doska bilan ishlamay qo'ydik. To'g'ri, men dars jarayonida doskadan kamroq ishladim, lekin e'tiborimiz darsni boshida bolalar doska bilan ishladi. Albatta, birinchi o'quvchining, o'qituvchining birinchi qurilmasi, quroli albatta doska bo'lishi kerak. Albatta, bu odatiy darsimizda ham o'sha betakror o'tish bizga bog'liq. O'sha o'quvchini doskada ishlatsak yaxshiroq. Va o'sha jarayonda mavzuli xaritalar bilan juda ham yaxshi bo'ladi. Mavzuli xarita mana ko'rdingiz. Mavzuga xarita qilib berdim va bunda bolalarni ko'nikmasi hosil bo'ladi. Og'zaki gapdan ko'ra xarita bilan ko'nikma hosil bo'ladi. Shu jarayonimiz aytishim mumkin, hurmatli ustozlar, o'quvchilar orasida ijodkorlar bor. Ya'ni rassomlar bor. Rassomlarga ham rassom o'quvchilarga aytsangiz, ki mana bu mavzudagi xaritasini chizib bersangiz, chizib bersa, u ham sizga keyingi darslaringizga ko'rgazma qurol sifatida foydalanishingiz mumkin. Hurmatli ustozlar, mana bu metodni o'rgimchak to'ri metod deb atadim men. Albatta ko'rib tursiz. Oddigina matn qog'oz mana ko'rdingiz. O'rgimchak to'rini chizdik. Bir necha o'rgimchak chizib mana ko'rib tursiz. Bundan maqsad nima? Bolani tabiatga qiziqtirish va darsdagi noodatiy holatdan foydalanish. Odatiy holatdan bola zerikdi. Ana bunday rasmlardan foydalansak, bolada ya'ni o'quvchilar qiziqish bo'ladi va o'z ustimizda ishlashda ijodkorlik qobiliyati oshadi. Biz oddiygina misol uchun mana shu kapalakni qutqarish jarayonida bolalar bilan birgalikda ishladik. O'rgimchaklarni olib, misol uchun e'tiroq qilsangiz, agarda o'rgimchak olib, uning savoliga javob beradigan bo'lsak, keling, milliy hududiy chegaralarimiz qachon bo'ldi? 1924-yilda o'rgimchak o'z-o'zidan ketadi. Agar noto'g'ri javob bergan bo'lsak, o'rgimchak yana joyiga qaytib keladi va biz kapalakni qutqara olmay qolamiz.
bu ders sonunda asosiy foydalanib, barcha baho qo'yib bo'lgandan keyin, o'sha ma'lum bir etaplarda bosqichlarda o'tib bo'lgandan keyin sinf bo'lib, ya'ni bir yaxlit bo'lib ishlasak yaxshi bo'ladi. Bu vatanparvarlikka, ma'lum bir shaxsga nisbatan yoki o'sha ko'ylak kapalakka nisbatan tabiatni asoslashga nisbatan qaratilgan metod. Lekin buning tag zamirida baribir fa'l yotibdi. Bundan foydalansangiz, samaradorlik anchagina yaxshi natija beradi.